117 qism. Salomlashish odobi. Ey farzand, barcha insonlar nazdida maqbul sanalgan odoblardan biri salomlashishdir. Chunki salomlashish qalblarda xursandchilik, xotirjamlik va muhabbatni paydo qiladi. Salom har qanday ofat, balo va yomonliklardan uzoq bo'lish ma'nosidadir. Demak, salom bergan kishi boshqalarning yomonliklardan uzoq bo'lishini tilagan va unga yaxshilik so'rab duo qilgan bo'ladi. Ey farzand, sen odamlarni necha marta ko'rsang ham, ular bilan salomlashishni o'zingga odat qilib ol va quyidagilarga rioya qil. Birinchisi, uxlashdan oldin, uyqudan turganda, uydan chiqayotganda va uyga kirayotganda ota-onangga va oila a'zolaringga salom ber va ularning muhabbatini qozon. Ikkinchisi, agar uyda xizmatchi bo'lsa, unga salom ber. Agar sendan oldin salom bersa, unga alik ol. Shunday qilsang, u seni yaxshi ko'rib, ixlos bilan xizmat qiladi. Uchinchisi, duch kelgan mahalladoshingga salom ber va ochiq yuzli bo'l. Ularning hurmatiga va qiyinchilik vaqtlarida mehr-muhabbatiga sazovor bo'lasan. To'rtinchisi, agar bir majlisga kirsang, o'tirganlarga salom ber. Ularning har biri bilan qo'l berib ko'rishma. Faqat uy sohibi yoki majlis boshlig'i bilan ko'rishsang kifoya. Keyin o'zingga munosib joyga borib o'tir. Beshinchisi, maktabda o'rtoqlaringga salom ber. Ularni hurmat qil. Ulardan o'zingni katta olma va maktab rahbari va ustozlaringga har safar ko'rganingda tabassum va chiroyli odob bilan salom ber. Agar shunday qilsang, ular tarafidan e'tibor topasan. Oltinchisi, agar senga birov salom bersa, unga undan ham go'zalroq yoki o'shanga o'xshatib javob ber. Yettinchisi, kichik kattaga, turgan o'tirganga va ulovda ketayotgan piyoda odamga salom berishi odobdandir. Sakkizinchisi, ovqat yeyotgan va shu kabi biron ish bilan mashg'ul bo'lgan odamlarga salom berma. To'qqizinchisi, ota-onangdan boshqa biror kishining qo'lini o'pma. Ba'zi bolalar assalomu alaykum deb salom beradilar. Bolalar, shuni bilinglarki, assalomu alaykum degani sizga tinchlik va salomatlik tilayman ma'nosini anglatadi. Assalomu alaykum esa sizga o'lim bo'lsin deganidir. Albatta, biz o'zimiz yaxshi ko'rgan insonlarga faqat yaxshilikni tilaymiz. Shundaymi? Demak, salomni to'liq va to'g'ri berishimiz kerak. Yana assalom deyish ham yetarli emas. Assalom tinchlik, salomatlikdir. Ammo salomning ortidan alaykum qo'shilmasa, bu tilak kimga bildirilayotgani ma'lum bo'lmay qoladi. Aziz bolalar, yana bir narsani bilib olinglarki, agar birontasi sizlarga chala salom bersa yoki sizlar tushunmaydigan biror tilakni bildirsa, ularga va alaykum deb javob qaytariladi. Bu sizga ham shuni tilayman deganidir. Shunda u sizga salomatlik tilasa, siz ham unga salomatlik tilagan bo'lasiz. Agar dushmanlik ma'nosida biron so'z aytgan bo'lsa, unga munosib javob qaytargan bo'lasiz. Ziyovuddin Rahimning Bola odobi bilan aziz kitobidan.